Yerga bitta qo'shiq aytib yurgan ekan. Voy, rostdanmi? Demak, bugun qozonimiz qaynar ekan-da. Ye, sekinroq, ye. Avval aldaymiz, keyin ushlaymiz. Ha, yo'q, bir mazza qilaylik. Yashavor Bo'ribek, haqiqiy do'stim sanda. Bo'ribek quyonni bos, Tulki xon qozonni os. Qozonim doim tayyor, meni deyishar ayyor. Asli unday emasman, ba'zida mehribonman. Omad keldi, o'ynaymiz, yayraymiz, quvnaymiz, quyonchonni tutamiz, qozonchaga bosamiz. Au! Uf, qani o'sha quyoning? Quruq gapga o'xshayapti, gaplaring. Hozir keladi, sabr qil. Men quyonman, quyonman. Chaqqonlik bor qonimda. Bayramga quvonch olib, birinchi bo'lib keldim-da. Men quyonman, quyonman. Qor ichida yuguraman. Do'stlikni men sevaman. Voy, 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 yomonlikdan qo'rqaman. Ha? Voy, archa maydoni juda katta ekan. Menimcha, shu yerga hamma qahramonlar yig'ilsa kerak. Voy, quyon voy, juda ajoyib qo'shiq kuylarkansan. Ey, sal mayniroqda, namuncha qo'pol gapirasan. Voy, ovozing biram yoqimli. Ha, o'rmon qushlari ham sening oldingda lol bo'lsa kerak. Voy, juda odobli quyon ekansan. Yo'l bo'lsin, quyon voy. Hay, yangi yil bayramiga ketyapman. Bir o'zing yurgani qo'rqmaysanmi? Yo'q, qo'rqmayman. Katta bo'lib qoldim-ku. Bas qil Bo'rivoy, biz qo'rqmas kuchli quyonni mehmon qilishimiz kerak, shunday emasmi? Ha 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 ha, judayam to'g'ri. Yur, seni mehmon qilamiz. Yo'q, yo'q, rahmat. Men ozgina shoshib turgandim. Seni qorningni to'yg'azmasdan qo'yib yubormaymiz. Bor bo'ri, o'rmondan o'tin terib kel.